Yaxshi, yaxshimi, tinchmisan? Yangi krossovkalar. Tegma tolib krossovkama. O'g'lim buni Rossiyadan uzataman menga. Bera nimaga qo'yding ha? Endi hozir ana bu yo'ldan Ismat churri bilan o'g'li o'tadi. Shuni ko'tini ko'ydirish uchun yera qo'ydim. Hech qolmadi shu beqiliqlaring. Qani nima? Qo'y, Qo'y. Bu mashkaliging qilsan. Topdik-ku, topdik-ku. Ey Ismat, yaxshimisan? Bunga qara, o'g'lim menga Rossiyadan krossovka uzatdi. Hey! Ha? Ko'rdingmi? Hamsiyani bachasi krossovka uzatadi Rossiyadan. Bir dona rezin tapishga berganmisan menga umringda? Tur, yo'qa, ket. Ota bacha jillidek narvon olib qayerga ketyapsizlar? Narvonda tashlash olib ketyapti bir joyga. Tashlab qaytib keladi. Yur, ket. Dada, man karli ilovasidan moshina yutib oldim. Shuni sizga podarka qilmoqchiman. Mana. Rostdan shu mashina yutib olding. Avo, xursandmisiz? To'xta, birinchi Hussi kapagi ko'tini ko'ydiramizda, keyin uy olib kiramiz. Nima? Ketdik, yur. Ismat churri yana qachon o'taygan a yo'ldan? Yana bir marta ko'tini ko'ydirsam bir kayf qilaydim-da. Qanday? Zo'rmi? Mana Gentra bu, Gentra. O'g'lim olib kelibdi. Krossovka olib kelibdi deysan? Ana bu san o'g'ling olib kelgan krossovka. Ana bu biz o'g'ilcha olib kelgan Gentra. Buni oldida to'xtamasin. Gentrani oldi olib ot, kerak emas bu. Tushundingmi? Menga qaray, patsancha, qaytib menga tashlama, tushundingmi? Davay, sur, sur o'yinga kir. Ana. Darvozang yo'q. O'g'ling qanday yutgan buni? Menga ham o'rgat. Karli ilovasidan yut. Karli ilovasi App Store, Play Marketda bor. Bemalol skachat qilib ichidagi narsalarni ko'rsang bo'ladi. Tushunding? Uni ichida servislari bor. Gaz zapravka, benzin zapravka, ana sug'urta ulamoqchi bo'lsang, hamma narsa ichida. Mashina taalluqli narsa ichida. Tushunyapsanmi? И shuni ichida konkurs ketayotgan ekan. Gentra qo'yilgan, и 45 million so'm pul qo'yilgan ekan. Ana Gentrani o'g'ilcha yutib oldi, hozir. Ko'r bitta, ko'r, ko'r. Karli Sening, ha, karli. Sen endi yutolmaysan u narsani. Mashina biza yutdik. Endi sen pul yutishing mumkin unda. Ismat, Ha. holi Gentra o'ynalmagan, konkurs endi boshlangan ekan, mana. Yo, bu yutib oldi-ku bu. Yo'q, Gentra endi qo'yilgan, yutib olmagan holi. Endi bo'ladi u. Endi boshlangan. Ha? O'g'ling aldagan. Mashina qayerdan olding? O'g'irladim. Hamsiya, Rossiyadan halol pul kelgan krossovka bilan urasiz. Soling. Ber aka.